Hürmetlik vatandaş, bugün Çislağa 2022 yıl 5. ayının 23. günü vatandaşı. Endiki mavzumundaq. Prezident Joe Biden agar Tayvan hujumga uchraydigan bo'lsa, Amerika harbiy arilishi deb ko'rsatdi. Buningga Aqsaray siyosat dahi o'zgarmadi deb qistirib qo'ydi. Mavzuli xabar 5-ayning 23 kuni Amerika ovozidan Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden mundaq ko'rsatdi. Agar Tayvan hujumga uchraydigan bo'lsa, Amerika harbiy aralashib Tayvanni qo'g'daydi. Prezident Joe Biden haftaning 1-kuni, ya'ni 2022 yil 5-ayning 23 kuni Tokioda Yaponiyaning vaziri Fumio Kishida bilan ko'rishib, birlikda muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazdi. Bir nafar muxbir Prezident Joe Bidenga mundaq savol qo'ydi. Nəhayət aşkara səbəblərini asas qılıb siz Ukrayna toqunuşuğa aralashishni xohlamidingiz? Agar zarur topiladigan bo'lsa, Tayvanni qo'g'dash uchun harbiy aralashishni xohlamsiz? Prezident Joe Biden javob berib mundaq ko'rsatdi. Ha, shundaq. Siz harbiy aralashishni xohlamsiz? Muxbir takrorlab savol qo'ydi. Prezident Joe Biden javob qaytarib mundaq ko'rsatdi. Bu bizning qarorimiz yoki va'damiz. Prezident Joe Biden muxbirlarning chiroy inkaslariga bir qor sapsalib etib, tushuntirib mundaq ko'rsatdi. Biz bir jungo siyosatiga qo'shilamiz. Boshqa so'zliqqa bu Amerikacha bir jungo siyosati. Biz qo'shilganligimiz uchun imzo qo'ygan edik. Ya'ni o'sha axborot bu deganlar nazar tutib deb qo'shib qo'ydi va yana mundaq dedi Prezident Joe Biden. Qurol kuchi bilan Tayvanni egallash bu muvaffaq emas. Undaqda butun rayon qalaymi-qallashib ketadi. Ukrainada yuz bergan ishlarga va urushga o'xshash. O'tgan yil 10-oyda Prezident Joe Biden ommaviy faoliyat suhbat programmasida qatnashganda mundaq ko'rsatgan edi. Amerikaning Tayvanga yordam beradigan va'dasi bor. Ba'zi kishilar shu chaqda bu Prezident Joe Bidenning eg'iz xatoligi deyishgan edi. Amerika Qo'shma Shtatlarining har navbatlik hukumatlari Amerika Tayvanning bexatarligini harbiy kuch bilan qo'g'damdi degan masala bo'yicha izchil, mujmal siyosat qo'llanib kelgan. Lekin Jungoning Tayvanga kun sayin harbiy bosim ishlatganligiga ergashib, Washington siyosat chambarida ba'zi arboblar Amerika bu mujmal siyosatni tekshirish kerak. Jungoga nəhayət aniq tahdid selishi kerak deyishgan. Jungo Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Wenbin haftaning 1-kuni muxbirlarni kutib olish yig'inida Amerika Qo'shma Shtatlarining Tayvan to'g'risidagi so'z bayonlari haqida qat'iy to'xtalib, qat'iy norozi bo'lamiz va qat'iy qarshi turamiz deb ifoda bildirib, egilik huquq, zamin butunligiga chetishlik, jonajon manfaat masalasida Jungo murassallashmaydi va yo'l qo'ymaydi deb ko'rsatdi.